imtihonga kirayotgan paytingizda tip kiringlar eshigini. Shunaqa yarata olasizlarmi o'zingizlar? Agar shu narsani yarata olsangiz, sizda hamma olgan ilmingiz sizda turadi. Agar siz hayajonga yoki boshqa narsaga tayanib o'matin bersin deb intertsiyalar bo'lmaydi. Alloh nima degan? Sen harakatingni qilginday imtihonga stulga o'tirganingizda bor-ku. Ana o'sha holatda ey Alloh, senga tavakkal, mani zehnimni, fikrimni hammasini o'zimda jamlab, mashin narsani topshirishimga va o'tishimga sababchi bo'lgin. Degan holatda qachon aytganmiz? Stulga o'tirganimizda.